Uchqun o'ziga telefon qilamiz. Unga bunaqa shunaqa blitz savollar beramiz. Tez savol beraman, tez javob beraman deng, berding. Nomerini ko'rsatib qo'yamiz. Boshlandimi yana? Yo'q, iPhone eshitib qolib qo'ysin. IPhone ustida o'tirganda boshlandimi diyorum. Nima bo'ldi? O'zimiz sekretimiz bor bizning. Tapchigani ham sehr bor ozgina. O'shanga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshimisan? Sog'-salomat. Biza hozir anaqadamiz. Jasur shou degan ko'rsatuvdamiz. Senga blitz savollar beriladi, tez javob berishing kerak, o'ylamasdan. Borayoqqa ketonman man yo'lga, bitta ketonman. Uchqun Vafoyev, sizga savol beramiz. Tez javob berasiz, o'ylamasdan. Piramida serialida sizni ismingiz kim bo'lgan? Я тебя понял, бля. Чё, бля, мозги кидай, кидай, видео. Piramidada sani obrazing oti nima bo'lgan? Piramidada obraz nima edi? Va o'lgani yaxshi. Ha, Ashraf. Ashraf. Manikichi. Anaqa manikichi? Sizniki Ashraf. Yo'q. Ergash. Ha, anaqaniki G'ayrat akanikichi? G'ayrat akam shit. Yo, oti. G'ayrat akam oti nima hozir? Kozim, Alhamdulillah. Kozim. Nima edi? Bo'pti, bilmadingiz. Bo'pti, keyingi savol. Bitta kursdoshing bor ekan, senga salom aytyapti. Nuqul darslarga kelmagan kursdoshing kim? 3 ta попытка topishing kerak. Bittada deng. Muhim darslarga kelmaganmi? Ha, ko'p darslarga kelmagan. O'g'il bola. Ko'p darslarga kelmagan. Zafar bor, Mirkamol bor. Juda ham ko'p. Navbat chiqarsam bor. Ulardan ham ko'p. Ulardan ham. Ulardan ham ko'p kelmagan. Hozir men ovozini eshitasan, taniysanmi? Nimadir deydi hozir senga. Alo, Alo. qalaysan aka? Zafarda kim biladi? Yo'q, Juda ham ko'p kelmagan. vashshi kelmagan, tanimas ekan ham sani shunga. Bunaqa deyman, tanimasin. Talantli inson, talantli inson juda ham. Mahoratli, talantli inson. Talat, Talat, mazgi. Ha, u. Oyog'ingdan chopaman, nima deya olmadim. Soqoling. Butun institut shu. Mana bu rostdan hozir ko'rsatuvga olinyapti. Mana so'kkanlaring bilan birga qo'yib yuboramiz oldiga rasmingni qo'yib. Tuyt tuyt bo'lib qoldi. Kelishini ertaga boshqa joyda boramiz. Bo'pti, charchamay, aloqadamiz. Hammaga salom aytib qo'ying. Ha. Bo'ldi, o'zi to'g'ri.